Bugungi dam olish kunimni maza qilib o'tkazganim menga hech narsa xalaqit bermaydi. Hattoki shu kichkinagina dog' ham. Hozir tez yuvib qo'yib, keyin maza qilib dam olaman. Shu bahonada vannani yuvishni boshladim. Oynani yuvdim, раковина ni yuvdim, polni artdim. Bir soatdan keyin uyg'ondim, chunki tozalaydigan vositam tugab qoldi. Заказ qilishga o'tirdim. Qolgan kerakli narsalarni ham заказ qilish uchun ro'yxat tuzishni boshladim. Qarasam, tortmam yaxshi ochilmayapti. Tuzatmoqchi bo'lib instrument qidirishni boshladim. Tepaga chiqdim, yo'q ekan, qaytib tushdim. Shkafni ochdim, qarasam, бардак, to'g'rilashni boshladim. Lekin instrumentlarni bu yerdan topolmadim. Boshqatdan yaxshilab qidirishni boshladim. Bizani uyda umuman instrumentlar yo'qligi esimga tushdi. Заказ qilishga o'tirdim. Eski ro'yxatimni заказ qilmaganim esimga tushdi. Ro'yxatni qidirishni boshladim. Ro'yxatimni topolmadim, lekin bir olam yuvilmagan ishtova topdim. Yuvishni boshladim, qornim ochdi. Холодильник da o'zini osgan sichqondan boshqa hech narsa topolmadim. Холодильник ni yuvdim. Ovqat qilishga magazindan narsalar olib keldim. Tushlikka ovqat tayyorlashni boshladim. Ovqat tayyor, faqat bitta kartoshka qoldi. Xayr deb холодильник ka tiqib yubordim. Kuchim qolmaganidan kravatga yiqildim. Uyga erim keldilar. Haliyam yotibsanmi?